بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله ربّمّز الله تعالى جب عدد حمد وثناء لنا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم جدرودو صلوات لرمز بولسن الله تعالى بركل رمزنا فضيلة لي بكون لرد لي لرد alloh taoloning fazilati yaqin bo'layotgan bu vaqtu soatlarda qilayotgan ibodatlarimizni robbimni o'zi dargohida inshaalloh husnu qabul qilmog'ini robbim nasib qilsin inshaalloh. Alloh taoloni o'zi har birlarimizga fazil ayladi bugun zulhijja oyining inshaalloh birinchi kunida juma namozida barchalarimiz jam bo'ldik Alloh taoloni o'zi fazilatli zulhijja oyining avvalgi o'n kunligida qilingan ibodatlarni robbimni o'zi dargohida qabul aylasin inshaalloh payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar uchta o'n kunlik bor alloh taologa mahbub o'n kunlik birinchisi barchamizga ma'lum ramazon oyining oxirgi o'n kunligi unda laylatul qadr kechasi bor ikkinchi muharram oyining avvalgi o'n kunligi va uchinchisi esa zulhijja oyining ان <سؤال> كن الله تعالى محبوب قل <قلقى> ان كن لجي صابلان هذا. اولم لا الله تعالى نفحص لي عن ابي هريره رضي الله عنه قال ما من ايام احب الى الله ان يتعبد لها له فيها من عشر ذو الحجه يعدل صيامه كل يوم منها بصيام سنه. payg'ambar sollallohu alayhi vasallam abu hurayradan rivoyat qilgan hadisda olloh taologa ibodat qilinadigan biror bir kun zulhijja oyining avvalgi o'n kunligiga barobar bo'lolmaydi mahbubroq emas unda bir kunning ro'zasi bir yilga barobar undagi har bir kechada qiyomul layl qilish ya'ni kechqurun ertalabgacha ibodat qilishlik laylatul qadr kechasida ibodat qilgan kabi alloh taolo unga savob beradi olimlarimiz bahslashdilar avvalgi o'n kunlik zulhijja oyining avvalgi o'n kunligi mahbubroqmi ramazon oyining oxirgi o'n kechasi mahbubroqmi qaysi biri zo'r endi qaysi biri olloh taologa mana shu o'n kunlikda qilingan ibodatlar allohga mahbub tenglatishni ko'ryapsizmi zulhijja oyining avvalgi o'n kunligining ibodati mahbubroqmi ramazon oyining oxirgi o'n kunligimi qaysi biri deganda olimlarimiz aytadilar kunduz jihatdan kunduz jihatdan ramazondan ko'ra zulhijjaning avvalgi o'n kunligining ibodati mahbubroq kechasi jihatidan ramazon oyining oxirgi o'n kunligining kechalarining ibodatlari mahbubroq bu o'n kunlik ramazon oyining oxirgi o'n kunligi bilan tenglashadi alloh taoloni o'zi fazilatli qilsin chunki bunda hayit bor chunki mana bu o'n kunlikda bizni kutayotgan o'n kunlikda hojilarimizning haj qilishlik arkonlari bor bunda talbiya aytishlik bor bunda olloh taoloni fazilati ila oxirgi o'n kunligida hayit kuni bor olloh taolo mana shu kunda qilayotgan ibodatlarimizni robbimni o'zi dargohida qabul aylasin inson bu holu hayotida yashaydi umr qiladi fazilatli kunlarni mana bilyapmiz ne xo'p nega aytyapmiz buni bararla aytyapmiz ramazon oyining oxirgi o'n kunligi zulhijja oyining avvalgi o'n kunligi bundagi ibodatlar payg'ambarimizni hadislarida kim agar avvalgi o'n kunlikda ro'za tutsa mana bugun kirdi ertadan ro'za tutishlikni boshlaymiz to'qqiz kun davomida o'ninchi kun hayit kuni bo'ladi hayit kunida ro'za tutishlik mumkin emas to'qqiz kun davomida qaysi bir kunda bir kunmi ikki kunmi ro'za tutsa uning bir kunlik tutgan ro'zasi bir yilni savobini beradi mashalloh bir yil ro'za tutganday va shu bilan birgalikda mana shu kechalarni bedor tilovati qur'on zikrlarda bardavom bo'lish bilan o'tkazsa toinki bu kechalarning fazilati laylatul qadr kechasi bilan barobar nega bu gaplarni aytyapmiz zikr qiling tasbeh ayting ibodat qiling bu kecha fazilatli bu kecha undan ham ko'ra fazilatli ro'za tuting buning ro'zasining fayzi fazli juda boshqacha nega zamonasida bir podshoh uchta vazirini oldiga chaqirib qo'llariga katta katta idish bergan ekan katta ham u bahaybat kattaroq idish va aytibdiki sizlar falon joydagi katta bog'imga borasizlar va hech kimning yordamisiz eng yaxshi shirin ajoyib mevalar bilan o'zlaringiz bu katta katta idishlarni katta savatlarni to'ldirasizlar dedi birinchi vazir bordi u ishlarni sidqidildan bajarardi u tanlab tanlab bir necha kunlar bir necha oylar davomida mevalarning eng zo'rlari yeb ko'rib yeb ko'rgandan keyin shirin mazali ekanligiga guvoh bo'lib undan keyin o'sha daraxtdan mevalarni terdi o'sha katta idishni bir oy davomida to'ldirdi ikkinchi vazir aytdi idish katta bo'lsa dedi podshoh buni yeydimi endi yemaydimi buni tekshiradimi tekshirmaydimi uni qizig'i yo'q men xohlagan mevalarim bilan buni to'ldiraman ustida ustiga chiroyli zo'r pishganlarni men mevalarni qo'yaman podshoh ko'rsa ham bir ustini ko'radi ajoyib bo'libdi deydi ustidan mabodo bitta olib yeyib ko'rishligi mumkin tagini dedi buni kim tekshiradi shunday qildi xohlagan daraxtdan xohlagan mevasini terdida savatni to'ldirdi eng ustki qismiga chiroylilarini terib qo'ydida de. men dedi bo'ldim dedi uchinchi vazir nima dedi podshohga dedi shuncha meva nimaga kerak dedi buni dedi biz to'ldirdikchi to'ldirmadikchi dedi biz saroyga kiramiz saroyga kirganimizdan keyin aytadi uchoving ham o'sha berilgan savatlarni meva bilan to'ldirdingmi deydi biz ha deymiz u qayerdan ham tekshiribdi deydi uni u meva terayotgan vaqtda shox shabbalar barglar o't o'lanlar bilan birgalashib xom pishgan aralash o'sha savatlarni to'ldirdi va saroyga kelganlarida podshoh hukm berdiki bularni uchovini ham olib zindonban qilinglar tergan mevalari o'zlari bilan borsin o'shalarni yeb hayot kechiraveradi biror bir boshqa ozuqa bermanglar dedi alloh taoloni fazli shohshabbalar bilan birgalashib xom qattiq aralash tergan vazir bir necha kunlar bir necha oylar o'tgandan keyin zindonda vafot etdi chunki yeyishga narsa yo'q har xil o'rta yaxshi tagiga yomoni ustiga yaxshisini tergan vazir juda oriq bo'lib juda qiynalib aytilgan muddatni o'tkazdi va eng yaxshilarini tergan vazir esa alloh taoloning fazli bilan qiynalmasdan bemalolchilikda zindonda vaqtini o'tkazdi shunda olimlarimiz aytadilar biz o'zi biz har bir inson o'zi qaysi toifadanmiz biza eng yaxshisini teradiganlardanmi yaxshi yomonini aralashtirib ustiga chiroyli chiroylisi tagiga yomonini teradiganlardanmizmi yoki o't o'lanlar shox shabbalar bilan birga savatni to'ldiradiganlardanmi u zindon qabr birodar qabrga kirganda bu dunyo bir bog' terganimiz savatga terganimizdan ertaga qabrda shu yusinda biz bilan muomala qilinadi biz o'zi dunyoda tirik bo'lib turib qaysi mevalarni teryapmiz hozir yaxshilarinimi yomonlarinimi yoki o't o'lanlarga aralashgan bir chirkin odam yesa odam yoki hayvon ham yemaydiganlaridanmi qaysi birini yig'yapmiz biz o'zi albatta bu uchun ertaga zindonda endi qabrda oldimizda sherigimiz yo'q qop qorong'u bo'lganda bizni savatlarimiz ya'ni dunyoda qilgan amallarimiz bilan biz qolamiz o'sha paytda holimiz yomon kechmaydimi bizni shuning uchun biz aytyapmiz jon kuydir birodar mana zulhijjani avvalgi o'n kunligi mana ro'zani tuting kechqurunni qiyomul layil qiling mana bugungi kunlarda ehson bering mana bugungi kunlarda qurbonlikka tayyorgarlik ko'ring bugungi kunlarda amallar qiling bugungi kunda zikrlar qiling bu kunlar olloh taolo fazilatli qilgan kunlar deb mana shu uchun tushuntiryapmiz buni